Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugungi mavzuyimiz oilada yaxshi xotin bo'lish. Siz yaxshi xotin bo'lasizmi? Yoki siz yomon xotin bo'lasizmi? Bu savolga yozma ravishda javob bering va o'zingiz ko'rib chiqing. Biz faqat yaxshi bo'lgimiz keladi-da. Maktabda yaxshi o'quvchi, uyda yaxshi qiz Erga tegandan keyin yaxshi kelin, yaxshi ona, yaxshi ayol, to'g'rimi? Yomon xotin bo'lgimiz kelmaydi nimaga? Chunki bu ham ong ostimizda yoshlikdan singdirilgan. Biz yomon xotin bo'lishni ham tanlashimiz kerak. Biz tirik jonmiz. Yomon ham bo'lib turishimiz kerak, yaxshi ham bo'lib turishimiz kerak. Chunki dunyo, hayot, borliq mukammal yaratgan Allohim. Hamma narsani juft-jufti bilan yaratgan. Ya'ni yer va osmon, yaxshi yomon, kecha va kunduz, er va xotin, qiz o'g'il, oy, quyosh, ko'rasizlar? Hamma narsani jufti bor. Demak, yaxshi yomon narsani o'zi yo'q. Yaxshi yomonmi? Demak, o'sha yomon qiz bo'lib yoki yomon ayol bo'lib yoki yomon rafiqa bo'lib Siz nimadir olishingiz kerak. Siz qanaqadir o'sishingiz kerak. Biz o'zimizni har bitta taraflarimizni charxlab, so'ng mukammal, yetuk insonga aylanamiz. O'zimizni har bir yaxshi yomon xislatlarimizni tan olishimiz kerak va rivojlantirishimiz kerak. Rahmat, savolingiz bo'lsa, bering yana tushunmagan joyingiz bo'lsa.